Ilgirlar, bizning xalqimiz juda ko'p foydalanadi bu soha bo'yicha. Ilgirlar bular tibbiyot bilan emas, tabobat bilan shug'ullanuvchi shaxslar hisoblanadi. Ba'zida bularni qilgan metodikasi, texnikasi juda to'g'ri chiqadi. Ba'zida esa juda ham oshirib yuborishadi. Negaki bu narsani aytishimning asosiy sabab bola tana haroratining oshishi bilan keldi yoki bolada qayd qilish belgilari. Og'iz bo'shlig'idan har xil mahsulotlarni olib tashlab, ya'ni mosh, non, ushoq yoki shunga o'xshash mahsulotlarni olib tashlagandan keyin tana haroratini tushib qoladi yoki qayd qilish to'xtab qoladi deyishimiz noo'rin emasmi? Nega demoqchiman? Tana haroratini oshdi. Bu infeksiya. Og'iz bo'shlig'ida har xil mahsulotlarni olib tashlagani bilan infeksiya bo'lib qolmaydi. Yoki bolada qanaqadir ichak infeksiyasi. Ichak infeksiyasida xuddi shunaqa, ya'ni og'iz bo'shlig'ida olib tashlangan narsa bilan ichak mikroflorasida tiklanib qolmaydi. Agar shunaqa holat bo'lganda, infeksion, ya'ni yuqumli kasalliklar shifoxonasi ochilmagan bo'lar edi. E'tibor berdingiz-a gapimni? Ma'nosini tushuning. Ota-onalar har xil gaplarga ishonib, o'zimizni va farzandimizni behudaga vaqtini yo'qotib qo'ymaylik. Rahmat.